Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Psixologlar aytadi, o'zga bir insonni seva olmoq uchun inson eng avvalo o'zini sevishi kerak va o'zgalarni hurmat qilmoq uchun ham inson eng avvalo o'zini hurmat qilmoqi shart. Men hech narsaga qodir emasman, men hech narsani uddalay olmayman, mening qo'limdan hech narsa kelmaydi, men baxtsiz insonman degan o'y-fikrlarni bugundan boshlab miyangizdan yulib tashlang. Siz hammasini uddalaysiz, siz baxtli bo'lishga haqlisiz. Inson o'zini sevishi bilan uning uchun baxt eshiklari ham ochiladi. Jamiki borliq uni sevadi va qadrlaydi. Inson o'zini sevishi xudbinlik emas, agarda o'zidan bo'lak boshqa hech kimni sevmasa, faqat o'zini sevishgina xudbinlikdir. Ammo shuni unutmang, siz o'zgalarga sevgi va muhabbatda bo'lsangiz, o'zgalar ham sizga muhabbat ko'zlari bilan qaraydi. O'zini seva olgan inson o'zgalarni ham sevishga qodir bo'ladi. Xo'sh, inson o'zini sevishi va hurmat qilish uchun nima qilish kerak? Eng avvalo fikrlaringizni o'zgartiring. Ijobiy affirmatsiyalarni ayting. Masalan, men bebaho insonman. Men erkin va noyob insonman. Shu kabi affirmatsiyalarni har kuni takrorlang. O'zingizni sevmoq uchun va hurmat qilmoq uchun shunga loyiq ishlar qiling. Masalan, bir kunda bitta kitobni o'qib tugatish yoki berilgan vazifalarni ortig'i bilan bajarish va hokazolar. O'zini sevishni har bir insonga bolaligidan o'rgatish lozim. Oilada ota-onasi tomonidan doimiy yaxshi ko'rishlarini eshitgan bolani maktabda ham yaxshi ko'rishlari tabiiy va ertaga jamiyatda ham sevimli insonga aylanadi albatta. O'zingizni sevishni bugundan boshlang va yaqinlaringizga ham mehr ko'zlari bilan qarang. Men ishonaman, siz oilada va jamiyatda ham sevimli inson bo'la olasiz. Bizni kuzatib boring aziz do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat.